Good morning, good afternoon, and good evening, all my students. Let's start lesson day 73. Today's daily quote: Every day is a new life to a wise man. Dale Carnegie. Tarjimasi: dono inson uchun har bir kun bu yangi hayotdir degan. Ya'ni bu iborani Dale Carnegie o'zini kitobida o'tmish va kelajak haqida ko'p qayg'urmasdan bugungi kunga ko'proq e'tibor berib, bugun qo'limizdan kelganini iloji boricha yaxshi qilishga harakat qilish kerak. Ya'ni har bir kunimizdan oqilona foydalansak, kelajakni o'zi bora-bora yaxshilanib boradi va o'tmish haqida ortiqcha qayg'urishning keragi yo'q, chunki o'tmishni o'zgartirishning iloji yo'q. Bugungi monolog My Family. Oldingi darsda aytib o'tganimdek, bu tekstlarni yodlab o'zingizga aytib bera olishingiz shart. Bugungisi mening oilam. My family is small and we live together in a quiet house. We like to talk, eat and learn together every day. My parents help me when I have problems, and they always give me good advice. I feel happy and safe when I am with them. My family is the best part of my life. Bu yerda safe xavfsiz degani. Bugungi o'rganadigan birinchi so'zimiz prefer. Prefer. Ikkinchi bo'g'inga urg'u beramiz. Prefer. Afzal ko'rmoq, yoqtirmoq, tanlamoq degani. Ot shakli preference. E'tibor beramiz, o'qilishi o'zgaradi. Prefer so'zidan preference. Bu yerda urg'u birinchi bo'g'inga tushadi. Preference bu afzallik yoki tanlov degani. Preferable bu sifat shakli, ya'ni afzalroq degani. Preferable. Prefer, preference, preferable. Agar biza prefer fe'lini ikkita narsani bittasidan ikkinchisini afzal ko'rish deb ishlatmoqchi bo'lsak, unda to predlogidan foydalanamiz. Misol uchun, prefer something to something else, ya'ni biror narsani boshqa narsadan afzal ko'rmoq. Prefer so'zi keyingi fe'lga yoki ing yoki to bilan bog'lanishi mumkin. Bu yerda ma'nosi o'zgarmaydi. Prefer doing yoki prefer to do. Men choyni qahvadan afzal ko'raman. I prefer tea to coffee. I prefer tea to coffee. I prefer tea to coffee. Qishni afzal ko'rasizmi yoki yoznimi? Do you prefer winter or summer? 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 U dam olish kunlari uyda qolishni afzal ko'radi. She prefers staying home on weekends. E'tibor beramiz, bu yerda prefer stay fe'liga ing bilan bog'landi. She prefers staying home on weekends. She prefers staying home on weekends. U kechasi o'qishni afzal ko'radi. He prefers to study at night. Bu yerda prefer study fe'liga to bilan bog'landi. Oldin aytganimdek, prefer keyingi fe'lga yoki to yoki ing bilan bog'lanishi mumkin. Ma'nosida farq bo'lmaydi. He prefers to study at night. Yoki he prefers studying at night. Preferga o'xshab keyingi fe'lga to yoki ing bilan bog'lanib, ma'nosi o'zgarmaydigan fe'llarga ushbu fe'llarni misol keltirishimiz mumkin. Atigi 7 ta. Birinchisi begin. Begin bu start so'zi bilan sinonim, ya'ni boshlamoq degani. Begin, start, continue, like, love, hate, prefer. Bularni esda qoldiring. Hate, hali bu so'zni o'rganmadik, bu yomon ko'rmoq yoki nafratlanmoq degani. Ya'ni biror ish qilishni yomon ko'raman desangiz, I hate to do yoki I hate doing deb aytish mumkin. Bu yerda bitta like so'zi to bilan yoki ing bilan ishlatilganda sal farqi bo'lishi mumkin, lekin ko'p holatlarda ma'nosi o'zgarmaydi. Misol uchun, I like to clean my house. Men uyimni tozalashni yaxshi ko'raman. Ya'ni men to'g'ri deb bilaman degan ma'noda ishlatilsa, unda like dan keyin to ishlatiladi. Agar enjoy ma'nosida ishlatilsa, u holda ing bilan ishlatilgani ma'qul. Misol uchun, I like reading books. Boshqa holatlarda ikkalovini ham almashtirib ishlatish mumkin. Bu haqida gapirmaslikni afzal ko'raman. I prefer not to talk about it. Bu yerda inkor gap not so'zi to dan oldin qo'shiladi. Agar preferni not so'zi bilan ishlatsalaring, u holda keyingi fe'lga to bilan bog'laymiz. I prefer not to talk about it. I prefer not to talk about it. Ular mening ovqat bo'yicha xohishlarimni so'rashdi. Bu yerda preference so'zini ishlating. They asked about my food preferences. They asked about my food preferences. They asked about my food preferences. Keyingi so'zimiz young. Bu sifat. Yosh yoki navqiron degani. Young. Young. Youngster bu ot shakli, yosh bola yoki o'smir degani. Youngster. Youngster. Agar young sifatini oldiga the artiklini qo'ysak, u holatda umumlashtiruvchi ot hosil bo'ladi, ya'ni the young, yoshlar. The young. Biz bu haqida oldin o'rgangandik, ya'ni the old, qari odamlar yoki qarilar, the rich, boylar, the poor, kambag'allar. The young and the old, yoshlar va qariyalar. At a young age bu yoshligida degani. At a young age. Young at heart bu qalbi yosh degani. Heart bu yerda yurak, bu so'zni hali o'rganmadik. Young at heart bu qalban yosh, ya'ni o'zi qari bo'lsa ham qalbi hali yosh degani. U daraxt hali yosh. That tree is still young. That tree is still young. That tree is still young. U o'z yoshiga nisbatan yosh ko'rinadi. He looks young for his age. Bu yerda for his age o'z yoshiga nisbatan degani. Misol uchun, u o'z yoshiga nisbatan aqlli, yosh bolalarga nisbatan. He is clever for his age. He looks young for his age. He looks young for his age. Ular yosh bo'lgan paytlarida uchrashganlar. They met when they were young. They met when they were young. They met when they were young. U juda yoshligida chempion bo'ldi. He became a champion at a very young age. Bu yerda champion, chempion degan. Champion. At a very young age, juda yoshligida degan. He became a champion at a very young age. He became a champion at a very young age. U yosh ko'rinadi, lekin u aslida 40 yoshda. She looks young, but she's actually 40 yoki 40 years old. She looks young, but she's actually 40. She looks young, but she's actually 40. Kelajak yoshlarniki. The future belongs to the young. Bu yerda tarjima qilganimizda yoshlarniki o'rniga yoshlarga tegishli deb tarjima qilamiz. Belongs to the young. The future belongs to the young. The future belongs to the young. Ko'p yosh bolalar video o'yinlarini yoqtiradi. Many youngsters enjoy video games. Bu yerda yoqtiradi so'zini enjoy deb tarjima qildik. Like yoki love deb tarjima qilsak ham noto'g'ri bo'lmaydi. Bu yerda video games bu video o'yinlar degani. Ya'ni video bu o'zbek tilidagi video so'zi bilan bir xil. Many youngsters enjoy video games. Many youngsters enjoy video games. Keyingi so'zimiz meaning. Ma'no yoki mazmun degani. Meaning. Meaning so'zi biza oldin o'rgangan mean so'zidan kelib chiqadi. Ya'ni mean nazarda tutmoq yoki anglatmoq degani. O'shandan meaning ot shakli ma'no degani. Meaningful agar full qo'shimchasi qo'shilsa, unda ma'noli degani. Ya'ni bu sifat. Meaningful. E'tibor beramiz, urg'uni birinchi bo'g'inga beramiz. Meaningful. Agar full less bilan almashtirilsa, meaningless bu ma'nosiz degani. Ya'ni bir-biriga qarama-qarshi so'zlar hosil bo'ldi. Meaningful ma'noli, meaningless ma'nosiz. Lose meaning bu ma'nosini yo'qotmoq degani. Full of meaning ma'noga to'la. Bu so'zning ma'nosi nima? What is the meaning of this word? What is the meaning of this word? What is the meaning of this word? Muhabbatsiz hayotning ma'nosi yo'q. Life has no meaning without love. Life has no meaning without love. Life has no meaning without love. Uning so'zlari ma'noga boy edi. His words were full of meaning. His words were full of meaning. His words were full of meaning. Men bu gapning ma'nosini tushunmadim. I don't understand the meaning of the sentence. I don't understand the meaning of the sentence. I don't understand the meaning of the sentence. Boshqalarga yordam berish mening ishlarimni mazmunli qiladi. Helping others makes my work meaningful. Helping others makes my work meaningful. Helping others makes my work meaningful. Uning javobi butunlay ma'nosiz edi. His answer was completely meaningless. Bu yerda completely butunlay degani. Biza oldin complete so'zini o'rgandik. Ya'ni fe'l bo'lsa complete bu tugatmoq, oxiriga yetkazmoq degani. Agar sifat bo'lsa to'liq, butun degani. O'shandan li qo'shilsa completely butunlay degan so'z hosil bo'ladi. Completely meaningless, butunlay ma'nosiz yoki umuman ma'nosiz. His answer was completely meaningless. His answer was completely meaningless. Hayot turli odamlar uchun turli ma'noga ega. Life has different meanings for different people. E'tibor beramiz, turli ma'noga ega ingliz tilida ko'plikda ishlatiladi. Different meanings. Ya'ni har xil ma'nolarga degan. Life has different meanings for different people. Life has different meanings for different people. Keyingi so'zimiz wind. W. Wind. Shamol degani. Agar y qo'shilsa, windy sifat hosil bo'ladi, ya'ni shamolli. Wind shamol, windy shamolli. Downwind bu shamol oqimi bo'yicha degani. Upwind bu shamol oqimiga qarshi. Bugun shamol juda kuchli. The wind is very strong today. The wind is very strong today. The wind is very strong today. Derazani yop, shamol kiryapti. Close the window. The wind is coming in. Bu yerda come in kirmoq degani. Close the window. The wind is coming in. Close the window. The wind is coming in. U yuzida sovuq shamolni his qildi. She felt the cold wind on her face. She felt the cold wind on her face. She felt the cold wind on her face. Bugun juda shamolli. It's very windy today. It's very windy today. It's very windy today. Juda shamolli bo'lgani uchun tashqarida o'ynay olmaymiz. We can't play outside because it's too windy. We can't play outside because it's too windy. We can't play outside because it's too windy. Shamol qanchalik kuchli bo'lsa, tashqarida yurish shunchalik qiyin bo'ladi. The stronger the wind, the harder it is to walk outside. Eslatib o'taman, qiyosiy darajadagi sifat bilan the ishlatilganda the stronger bu qanchalik, shunchalik deb tarjima qilinadi. The stronger the wind, shamol qanchalik kuchli bo'lsa, the harder it is, shunchalik qiyin to walk outside, tashqarida yurish. The stronger the wind, the harder it is to walk outside. Tushdan keyin havo shamolli bo'ladi. The weather gets windy in the afternoon. Bu yerda gets windy shamolli bo'ladi, ya'ni shamolli bo'lishga o'zgaradi ma'nosida ishlatildi. Ya'ni getni biror o'zgaruvchan narsalar uchun ishlatsak, shu narsaga o'zgaradi yoki almashadi degani. Ob-havo shamolli bo'ladi. The weather gets windy. The weather gets windy in the afternoon. Keyingi so'zimiz spouse. Turmush o'rtoq yoki er-xotin degani. Spouse bu er yoki xotinga nisbatan ishlatiladi. Misol uchun spouse, husband or wife. Ya'ni husband ham, wife ham spouse. O'zbek tilida turmush o'rtoq deb tarjima qilamiz. Men turmush o'rtog'im bilan sayohat qilaman. Ya'ni kelajakda. I will travel with my spouse. I will travel with my spouse. I will travel with my spouse. Ba'zi odamlar bo'lajak turmush o'rtog'i bilan ishda tanishadi. Some people meet their future spouse at work. Bu yerda tanishadi so'zini meet deb tarjima qildik, ya'ni uchratadi. Some people meet their future spouse at work. Some people meet their future spouse at work. U katta qarorlarni qabul qilishdan oldin turmush o'rtog'i bilan gaplashadi. She speaks to her spouse before making big decisions. She speaks to her spouse before making big decisions. She speaks to her spouse before making big decisions. Bugungi o'rgangan so'zlarimiz ro'yxati. Prefer afzal ko'rmoq yoki tanlamoq. Young yosh, navqiron. Meaning ma'no, mazmun, ahamiyat. Wind shamol, spouse turmush o'rtoq. Bundan tashqari o'rgangan qo'shimcha so'zlarimiz preference, preferable, champion, youngster, video, meaningless, meaningful, windy, completely. Ushbu hikoyani faqat eshitib tushunishga harakat qiling. It was a windy afternoon in March, and a young man named Karim was walking home from the education center where he studied English. He watched the trees move in the strong wind and thought about his homework. The teacher had asked each student to talk about something that had meaning in their lives. At home, Karim sat with his spouse in their small living room. She asked, "What topic do you prefer for your project?" Karim said, "I want to talk about kindness. It's simple, but it feels truly meaningful to me." Later, his friend sent him a short video about a local champion runner who always helped other runners who fell behind. "See," his friend wrote, "success is better when you help others along the way." Karim thought about it for a long time. "I think my idea is completely clear now," he said. "Kindness gives life its real meaning." The next morning was even more windy, but he felt ready. When he presented his project, the class listened quietly and many students said they liked his message. Karim smiled, knowing he had chosen the right preference. Kindness bu yerda muloyimlik degani. Kind muloyim, kindness muloyimlik. Hikoyani ikkinchi marta o'qiyman, ham o'qib ham eshitib tushunishga harakat qiling. It was a windy afternoon in March, and a young man named Karim was walking home from the education center where he studied English. He watched the trees move in the strong wind and thought about his homework. The teacher had asked each student to talk about something that had meaning in their lives. At home, Karim sat with his spouse in their small living room. She asked, "What topic do you prefer for your project?" Karim said, "I want to talk about kindness. It's simple, but it feels truly meaningful to me." Later, his friend sent him a short video about a local champion runner who always helped other runners who fell behind. "See," his friend wrote, "success is better when you help others along the way." Karim thought about it for a long time. "I think my idea is completely clear now," he said. "Kindness gives life its real meaning." The next morning was even more windy, but he felt ready. When he presented his project, the class listened quietly and many students said they liked his message. Karim smiled, knowing he had chosen the right preference. This is the end of the class. Ushbu darslarga class bosib qo'yishni unutmang va albatta do'stlaringizga ham jo'natib qo'ying. Thank you. Goodbye.